Assalomu alaykum o'rganuvchilar. Bugun sizlar bilan 10-chi darsimiz. Molekulalarning grafik tuzilishi, ya'ni grafik tuzilish chizishni mashq qilamiz. Buning uchun bitta soddaroq molekuladan boshlaylik. Masalan, amyak. Amyak molekulasi shunday kimyoviy formulasi quyidagicha yoziladi. Birikma tarkibida azotning oksidlanish darajasi manfiy, vodorodniki musbat. Nima uchun? Elektromanfiyligi katta elementniki minus 3, elektromanfiyligi kichik bo'lgani plus ishora bilan olinadi. Davriy sistemada elektromanfiylikni qarang. Demak, oksidlanish darajasini topdik. Endi molekulada nechta bog' bor ekanligini aniqlab olamiz. Azot bitta, uning oksidlanish darajasi 3, shuningdek valentligi ham 3. Ushbu birikmada azot minus 3 oksidlanish darajasiga ega, valentligiga ham 3 ga teng. Demak, ushbu moddaning grafikini chizishda 3 ta bog' bor ekan. Markazda azot turibdi, unga 3 ta vodorod atomi bog'langan. Quyidagicha grafik ko'rinishga ega. Amyak molekulasining grafik tuzilishi shunday chiziladi. Navbatdagi HNO2 biroz murakkablashdi. Demak, grafikini chizish uchun avval shu moddada bog'i nechta, har bir elementning oksidlanish darajasini topamiz. Kislorod minus 2. Demak, shu modda tarkibida 4 ta bog' bor ekan. 2 ni 2 ga ko'paytirsak bog'lar soni chiqadi. Birikma tarkibidagi kislorod atomi qabul qilayotgan elektronlari nechta? Minus 4 ta. Demak, azot va vodorodning ham berayotgan elektroni plus 4 bo'lishi kerak. Buni uchun vodorod plus 1, azot plus 3 bo'lishi kerak ekan. Shu birikma tarkibidagi azot 3 valentli. Markazda azot turibdi. Uni kislorodlar bilan bog'laymiz. Kislorodlar bilan bog'ladik. Azotning 3-chi bog'ini vodorodga bog'lash mumkin emas, sabab ikkita musbat zaryadlangan atom o'zaro bog'lanmaydi, demak vodorodni bog'lash mumkin emas. Albatta, grafik chizganda manfiy oksidlanish darajasi bilan musbat bog'lanish kerak. Musbat bilan musbat bog'lanmaydi. Demak, kislorodga bog'lar ekamiz unda vodorodni. Xuddi shunday. Kislorodimiz 2 valentli bo'ldi. Bunisini ham 2 valentli, ikkinchi o'ng tomondagi kislorodni ham 2 valentli qilish uchun azot va kislorod o'rtasiga yana bitta bog' qo'shamiz. Mana bizda azotimiz 3 edi oksidlanish darajasi, valentligi 3 edi. 3 ta bog' hosil qilishda qatnashdi. 1, 2, 3. 3 ta bog' hosil qildi. Kislorod 2 ta bog' hosil qildi. Bu kislorodimiz ham 2 ta bog' hosil qildi. Mana bu nitrit kislotasining grafigi edi. Mana shuni ko'rinishga ega. Yana birorta kislotani chizaylik. H2 kremniy O3 grafigini chizamiz. Buning uchun eslang, oksidlanish darajasi kremniyda oksidlanish darajasi plus 4 edi. Topishga harakat qilamiz. Kislorod minus 2. 3 ta kislorodning oksidlanish darajasini yig'indisi nechi bo'lardi? Minus 6 bo'lar edi. Vodorod plus 1, 2 ta vodorodniki plus 2, demak kremniyda plus 4 edi. Ushbu kislotani hosil qiluvchisi kremniy. 3 ta kislorod atomiga bog'langan. 1, 2, 3. Lekin 4 ta bog' bilan bog'langan. 4-chi bog'ini vodorodga bog'lash mumkin emas. Sababi kremniy ham plus zaryadga ega, vodorod ham plus zaryadga ega. Shuning uchun demak vodorodni kislorodga bog'laymiz. 2 ta vodorodni. Ana mos keldi. Manfiy manfiy musbatlar bilan bog'langan. Musbat bilan bog'langan. 4 ta bog' bo'lish kerak kremniyda. 4-chi bog'ni qo'yish ham xato bo'ladi, chunki kislorod 3 valentli bo'lib ketib qoladi. Shuning uchun ham to'g'ri qo'yish kerak. Kremniyning bog'ini bu tomonga bog'laymiz. Mana to'g'ri keldi. 4 valentli. Har bir kislorodimiz 2 valentli. Har bir kislorodlar 2 valentli. Ikkitadan bog'da tutashib turibdi. Silikat kislotasining tuzilishi xuddi shunday. Navbatdagi moddaga o'tamiz.
Endigi modda H 2 xrom O 4. Birinchi oksidlanish darajasini aniqlaymiz. Kislorod minus 2, vodorod plus 1, xromda aniqlash kerak. O'tgan darsda ko'rib o'tdik. Kislorod minus 2 bo'lsa, kislorodning jami qabul qilayotgan elektronlari 8 ta. Vodorodning berayotgan elektroni 2 ta. 8 kislorod qabul qilayotgan 8 ta elektronning 2 tasini vodorod ta'minlasa, xrom nechta elektron bilan ta'minlangan bo'ladi? 6 ta elektron bilan ta'minlangan bo'ladi. Plus 6 ekan bu masalan oksidlanish darajasi. Ushbu moddaning ushbu xromat kislotasining tarkibida nechta bog'i bor? Kislorodlar soni 4 ta. Kislorodning valentligi 2. Demek kislorotdan topilar ekan. 8 ta bog' bo'lish kerak grafik tuzilish tarkibida. Chunki ushbu qoidalarni buzmang. Kislorodning bog'i 2 ta bo'lish kerak. Uning qanday bo'lishining ahamiyati yo'q. 4-chi vodorodning bog'i 1 ta bo'lish kerak. Xromning bog'i esa 6 ta bo'lish kerak. Undan 1 ta ko'p ham emas, kam ham emas. Vodorod bilan xrom ikkita musbat zaryadlangan atom bir kishi mumkin emas. Mumkin emas. Demak, endi grafikini chizishga o'tamiz. Markaziy atom xrom. Xrom nechta bog' hosil qilgan xrom atomi 6 ta bog' hosil qilish kerak. 1 2 3 4 5 6 4 ta kislorod bilan bog'lanish kerak. Demak, 4 ta kislorodga bog'laymiz. 1 2 3 4 5-chi bog'ini vodorodga borish bu mumkin emas, chunki hozirgina ta'kidladik, 2 ta musbat zaryadlangan atomni bog'lamaymiz. Bu noto'g'ri ish bo'ladi. Shuning uchun ham xohlagan ixtiyoriy 2 ta kislorodga vodorodni bog'laymiz. Mana vodorodlar bir valentli bo'ldi. Lekin xrom 4 valentli bo'lib qolgan. Mana bu bitta bog' qo'shish hisobiga 5 valentli bo'ldi. Mana bu bog'ni qo'shsak 6 valentli bo'ldi. Mana sizlarga xromat kislotasining grafigi ko'rindi. Endi bog'larga e'tibor bering. Agar atom o'rtasida bitta bog' bo'lsa, u sigma bog' deb ataladi. Mana bu bog'imiz ham sigma bog'. Mana bu bog'imiz ham sigma bog'. Kislorod bilan o'ng tomonda bog'langan bog'i 2 ta bo'lib, agarda u bitta bo'lgan deydi, sigma bog' bo'lgan bo'lardi. Yana bitta bog'i bor. O'sha ikkinchi bog' pi bog' deb ataladi. Demak, tushunib oldik. 2 ta atomni bog'lovchi u bog' qanday bog' bo'ladi? Sigma bog' bo'ladi. 2 ta atom o'rtasida yana bog' bo'lsa-chi, unda u pi bog' bo'ladi. Qo'sh bog'ning albatta avvalgisi asosiysi sigma, keyingisi pi. 3 ta bo'lsa-chi, qolgani pi bo'laveradi. Keyingi birikmaga o'tamiz. H 2 S 2 O 7. Ushbu moddaning nechta bog'i bor? Kislorod 2 ta elektron olsa, 7 ta kislorod 7 ko'paytirilgan 2 barobar 14 ta bog' bo'lishi shart. 14 ta bog'dan foydalanish kerak grafik tuzilishda. Birinchisi, keyingisi oltingugurtning oksidlanish darajasi necha bo'lsa, shunchagacha bog' hosil qiladi. Demak, oltingugurt oksidlanish darajasini o'tgan darsda topgan edik. Kislorod qabul qilgan elektronlar soni 14 ta bo'lsa, vodorod topshirayotgan elektronlar 2 ta bo'lsa, 2 ta vodoroddan qolgan 12 ta elektronni nima beryapti? Oltingugurt atomi beryapti. Demak, oltingugurtning oksidlanish darajasi bo'ladi plus 6. Sababiki oltingugurt 2 ta plus 6. Oltingugurtga 6 ta bog' bo'lish kerak. Kislorodda 2 ta bog' bo'lish kerak. Qanday bog' bo'lishining ahamiyati yo'q. 2 ta bog' bo'lishi shart. Oltingugurt bilan vodorod bog'lanishi mumkin
emas. Har doim atomning musbati bilan atomning manfiyi birikadi. Hozircha keyinchalik musbat musbat birikkan holatlar ham bo'ladi. Grafik chizishga o'tamiz. Har doim ushbu qoidalarni buzmagan holda. Bizda bu safar markaziy atom 2ta oltin gugurt, yana oltin gugurt, 2ta oltin gugurt bor. 2ta oltin gugurtni bir-biriga bog'lash mumkin emas. Sababi ikkala oltin gugurtning ham oksidlanish darajasi musbat. Shuning uchun ham bitta kislorodni o'rtaga qo'yamiz. Demak, 7ta kislorodning bittasi, 7ta kislorodning bittasi oltin gugurt, oltin gugurt atomlarini bog'lab turibdi. Qolgan 6tasi bu oltin gugurtga 3ta, bunisiga ham 3ta. Demak, mana 7ta kislorod bo'ldi. Oltin gugurtni oltin gugurtga kislorod orqali bog'ladik, keyin bunga 3ta, bunga 3ta, bunga 3ta. Har bir oltin gugurtga 3tadan kislorodni bog'lab oldik. Endi vodorodlarni bog'laymiz. Xohlagan. Bu pastdagi oltin gugurtga tegishli bitta vodorod bog'laymiz, yuqoridagi oltin gugurtga tegishli qilib kislorodga yana bitta vodorodni taqsimlaymiz. Mana taqsimlandi. Demak, har bir vodorod bitta oltin gugurtga to'g'ri keldi. Pastdagi vodorod pastdagiga to'g'ri keldi, muvofiq keldi. Endi oltin gugurtning bog'i nechta bo'lib qoldi? Yuqorida 4ta bo'lib turibdi. Uni bog'i bo'lish kerak 6ta. 5 6 5 6. Mana sizlarga grafik ko'rinishi chiqdi. Pirosulfat kislotasining grafigi chiqdi. Pirosulfat kislotasida 14ta bog' bo'lish kerak. Bog'larni sanab chiqamiz. 14ta bog'i bor. Endi bog'larni ajratamiz. Hozir sizlarga pi bog'larni rangini o'zgartirib ko'rsatamiz. Mana bu pi bog'. Mana bu pi bog'. Mana bu yana bitta pi bog'. Mana bu yana bitta pi bog'. Demak, bizda pi bog'lar nechta bo'ldi? Pi bog'larimiz 4ta bo'ldi. Ushbu birikma tarkibida 4ta pi bog' bor. Qizil rangda berilgan 10ta sigma bog'i bor. Navbatdagi mod tuzilishga o'tamiz. Deylik, orto arsenat kislotaning grafigini chizamiz. H, uch, mishyak, O, 4. Kislorodning oksidlanish darajasi minus 2, uning yig'indisi minus 8 bo'ladi. Vodorodning oksidlanish darajasi plus 1, yig'indisi bo'ladi plus 3. Demak, mishyakniki plus 5 ekan, sabab 8, 8 bo'lishi kerak. Ushbu birikmani grafigini chizganda mishyak atomidan 5ta bog' ishtirok etadi. Vodoroddan esa 1ta bog' ishtirok etadi. Mishyak atomiga 5ta bog' tutashgan bo'lishi kerak. Kislorodga esa 2ta bog' tutashgan bo'lishi kerak. Vodorodga 1ta. Eslatib o'tamiz. Vodorod bilan mishyak bog'lanishi mumkin emas, sababiki ikkalasi ham musbat zaryadlangan. Grafik tuzilishini chizish uchun eng qulay yo'li, birinchidan markaziy atomni yozib olamiz. Diqqat bilan tinglab eshiting. 4ta kislorod atomini bog'laymiz. 1 2 3 4 bittadan bog' bilan bog'laymiz. Demak, mishyak hozir 4ta kislorod atomiga bog'landi. Kislorodlarni mishyakka bog'lash mumkin, vodorodni mumkin emas. Vodorodni kislorodga bog'laymiz. Mana bitta vodorod kislorodga bog'landi. Ikkinchi vodorod kislorodga bog'landi. Uchinchi vodorod kislorodga bog'landi. Bunga keyingisiga vodorod yo'q. Keyingi birikmada vodorod yo'q. Chunki bizda formulada vodorodlar soni 3ta. Bundan chiqadi. Kislorod 2 valentli bo'lish kerak. Uni mishyak bilan bog'lasak, mishyak ham 5 valentli bo'ldi. 5ta bog'i bor, e'tibor bering mishyakda. Endi mishyakning bitta bog'ini, pi bog'ini rangli ko'rinishga keltirib qo'yamiz. Sizlarga ko'rinib turish uchun mana bu pi bog'i. Demak, bu pi bog', qolganlari esa sigma bog'. Barcha bog'larimiz sigma bog' bo'ladi. Jami bog'lar soni nechta? Kislorodlar sonini 2 ga ko'paytirgancha molekulada kislorod 4ta, bog'imiz 8ta bo'lish kerak.
Sana butamız bağlarını 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 de bağ var. Ve bu molekulanın şekli bana şunday görünüşke ege. Keyingi bir orta yana moddanın tuzilishini ko'rib o'taylik. Endi navbat tuzlarga. Bir orta tuzning grafikini chizamiz. Ko'ringki ana bariy nitrit bo'lsin. Bariy. Sizlar tuzlarni formulasini albatta mashq qilgan bo'lishingiz shart. Kimda-kim berilayotgan bugungacha berilayotgan uyga vazifani bajarmay yurgan bo'lsa, u o'z-o'zini aldab yuribdi. Bizni emas. Ushbu birikmadagi oksidlanish darajalarini yozib qo'ydik. Bariy nitrit tuzilishini chizamiz. Tuzilishning eng tez oson yo'li bu bizda hozirgina chizib o'tgan NO2, ya'ni nitrit kislotaning tuzilishi bor bizda. Nitrit kislotadan vodorodni o'chirsak, NO2, ya'ni nitrit kislotaning qoldig'i qoladi. Uning tuzilishini shu bugun darsda chizib o'tgan edik. Nitrit kislotaning tuzilishini eslab olamiz bo'lmasam, vodorod NO2. Buning tuzilishi quyidagicha edi. Vodorod kislorodga bog'langan, bunga bog'langan, mana shunday tuzilishga ega edi. Bizga nitrit kislota qoldig'idan nechta kerak bo'ladi? Nitrit kislotaning qoldig'i quyidagicha. Mana bu bizda nitrit kislotasining qoldig'i. Mana shu qoldiqdan bizga 2 ta kerak bo'ladi, chunki formulada 2 ta turibdi. Bo'lmasam bariy nitritning tuzilishini chizamiz. Shu qoldiqdan 2 ta chizib olsak, mana bu nitrit kislotasining mana bitta qoldig'i, mana bu ikkinchi qoldig'i, 2 ta qoldiq bo'ldi va bu ikkala bog'ni bariyga bog'laymiz. Bariy aytilgandek plus 2 oksidlanish darajasiga ega. Qisqasi tuzilishi quyidagicha ekan. Bariy bog'lanadi kislorodga, kislorod esa azotga, azot yana kislorodga. Bariy bog'lanadi kislorodga, kislorod esa azotga, azot esa 2 ta kislorod bilan bog'langan. Azotda oksidlanish darajasi plus 3 ko'rib turibsizlar, 3 valentli. Bariyda oksidlanish darajasi plus 2. Barcha kislorodlarimiz minus 2, minus 2, minus 2 dan. Tuzilishni quyidagicha chizish ham mumkin. Navbatdagi bitta tuzni grafikini chizib o'tamiz. Yirikroq. Buning uchun alyuminiy sulfat. Birikma tarkibida kislorod nechta? 12 ta. Demak, bog'imiz bog' 24 ta ekan. Grafikini tezda chizishga harakat e'tibor bering, tez chizdiraman. Mana bu bizda sulfat kislota qoldig'ining grafigi. Undan 3 tasini chizamiz. Chunki formulada 3 ta kislota qoldig'i turibdi. Mana sizlarga 3 ta sulfat kislota qoldig'i. Endi mana bu bog'ni, bu hamda mana bu bog'ni bitta alyuminiy atomiga bog'laymiz. Mana bu va mana bu 3 ta bog'ni esa keyingi alyuminiyga bog'laymiz. 24 ta bog' turibdi sizlarga. 24 ta bog'ni sanab chiqishingiz mumkin. Mana bu belgi qo'yilgan pi bog'larni ustiga yozib chiqamiz. Pi bog'. Pi bog'larimiz nechta ekan? Pi bog'larimiz 6 ta ekan. Qolgan hamma bog' sigma bog'. Uyga vazifa bugunga. Jadvalda ko'rib turibsiz uyga vazifani. Quyidagi keltirilgan nomlari keltirilgan moddalarning formulasi yozilishi kerak. Hamda grafikini chizish kerak. Quruq bu jadvaldagi emas, yana o'zingizdan ham mustaqil dars qilishga odatlaning. Boshqa moddalarni ham grafikini chizib o'zingiz uchun bilimingizni oshiring.